Toqatimiz ko'tarmaydigan sinovlarni bermagin. San bermasang berguchi yo'q Allohim. O'zing rahm qilgin ilohim. Senga muhtojmiz. Sen biz mehribon Robbimizsan, bizni Xoliqimizsan, sen bizni roziqimizsan. Allohim o'zing rahm qilgin, gunohlarimiz sababli bizni balolantirmagin. Allohim qahatchilikdan, ocharchilikdan, suvsizlikdan, har xil yerdan, osmondan keladigan balolardan o'zing saqlagin ilohim. O'zing adashtirmagin, senga doim tavba qilamiz, tavbalarimizni qabul qilgin. O'zing Qur'onda ana tavvabur rohim degansan, men mehribonman, tavbalarni qabul qilaman degansan. O'zing rahm qilgin. O'zing tavbalarimizni qabul qilgin ilohim. Yurtimizni tinch qilgin, osuda qilgin, ofatlardan o'zing asragin ilohim. Bu joyga ibodat qilib, duo uchun ibodat qilaman deb kirgan hamma bandalaring